To'yib ketdim bu dunyodan. Charchadim. Ha, tinchlikmi? Chappa bo'lib ag'ana bo'psan? E, jonimga tegdi. Har kuni uy ishlarini qilaman. Ertalabdan tur, hovlini sipir, tuxum qovur, choy damla, kirlarni yuv, keyin uylarni tozala, kechki ovqat qil, yana choy damla. Ha, vel, shu arzimagan ishga ham shuncha uvillaysanmi? Shantaj? Ertalabdan to'rdan turishim kerak. Bechoralarga o'xshab na yaxshi завтрак qila olaman, na choy icha olaman. Ha, o'lib yuboray, xotin. Bir soatlik ishni borku, 2 soat gapirding, e? Между прочим, mani ishim sizni ishingizdan qiyin. Nima? Mani ishim osonmi? O 8 soat o'tiraman qog'ozga termilib kompyuterda ishlab. Undan chiqib 4 soat taksilik qilaman. Oson ekanda? Sizni ishingiz manikidan oson. Yo'q. Давай ishga ish almashamiz. Давай. Mani ishimga 1 soat ham chidolmaysan. Oyjon, ketyapman. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken içim umudum kaldı. Oyjon. Ha, kuyov bola, kun chiqib ketdi-yu. Dadangiz o'rgatmabdi-da hech narsani, ha? Tez-tez supuring. Hiç umudum kalmamış. Onangni ham belim og'rib ketdi. Oyjon, choy. Ha, kuyov bola, choyingiz ozgina tag'irroq bo'lib qolibdi-ku. Men o'zim sizga zo'r choy damlashni o'rgataman. Ovqat qilishni ham o'rgating. Hech bir kuyovingiz sizga o'xshamadi. Hormang, Oyjon. Ha, kuyov bola, kir yuvishga qaror berdingizmi? Sizlarni davringlarga kelib, kir mashinalar chiqib ketdi-da. Ha, endi Oyjon, kuyovlarni davri keldi. Kiyimni nima bilan yuvyapsiz, kuyov? Yana har xil narsalar bilan yuvib, kiyimlarni abjag'ini chiqarib tashlamang. Oyjon, xafa qilyapsiz. Ko'cha ko'rgan kuyovlardanman. Nima yuvishni bilaman. Timson kir yuvish geli. Xitoyda original mahsuloti. Bir yuvsangiz borku, 20 kungacha hidi ketmaydi. Kiyimlarni shunaqa yumshoq qiladi, dazmolni silliq oladi. Oyjon, bundan tashqari borku, ro'zg'orda ishlatiladigan boshqa mahsulotlari ham bor. Sifat dahshat. Har tugul nimada kir yuvishni bilarkansiz, kuyov. A, boring. Boryapman, Oyjon. Nima bo'ldi hozir? E, necha marta aytganman sizga shom payti uxlamang deb. Odam qo'rqitib yubordingiz-ku. Nima qara? Choyni san damlading ish qilib? Ha? Ovqatni o'zing qilding, a? Kirlarni o'zing yuvdingmi? Ha, muncha aljiradingiz. Xayriyat, tushum ekan. Sog' ya. Shomda uxlab tomingiz ketib qopti. Yuring, Oyjon chaqiryaptilar. Ovqatlanamiz. It bo'lay agar xotinlarni ishi oson desam. Ketdim. 14 soat taksi qilaman. Hayat şaşırtır hep zaten.